Selfi dardi. 18 yoshli mehribonlik uyi tarbiyalanuvchisini 27 ming volt tok urdi. Toshkent shahrida 15-yanvar kuni selfi tushish maqsadida poyezd vagoni ustiga chiqqan 18 yoshli yigitni 27 ming voltli tok urdi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar bergan. Ma'lum qilinishicha 2002-yilda tug'ilgan mehribonlik uyi tarbiyalanuvchisi rasmga tushish maqsadida Sergeli bekatining 3-chi yo'lida turgan vagon ustiga chiqqan vaqtida 27 ming volt kuchlanishdagi tok urishi oqibatida qattiq jarohatlangan. Xabarga ko'ra, bola voqeadan so'ng tez tibbiy yordam mashinasida Respublika shoshilinch tibbiy yordam markaziga olib borilgan va jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Ta'kidlanishicha, jarohat jiddiy bo'lib, fuqaroga tananing 93% darajalik termik kuyish va 3 darajali bosh miya yopiq jarohati tashxisi qo'yilgan. Hozirda holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Ularning kuni sen shallaqiga qolmasin ish qilib. Oyoq holib og'zi bilan yuradiganlarning qilmishlari hali hamon juda ko'pchilikning yurishiga to'sqinlik qilmoqda. Ularning so'zlarini tinglab turib, nima deyotganliklarini o'zlari ham bilishmasa kerak degan fikrga kelasan. Ana shunaqa lo'ttivozlardan biri Jirinovskiy hisoblanadi. Hali hamon uning siyosatda nima qilib yurganligiga tushunmayman. Axir uning joyi bozor. Bozorda kartoshka piyoz sotib o'tirganida sal mazmunliroq ish qilardi. Mana uning Ukraina haqidagi so'zlari. Vladimir Jirinovskiy, agar u ushbu mamlakatda bo'lib o'tgan saylovlarda ishtirok etsa, u Ukrainaning prezidenti bo'lishi mumkin deya hisoblaydi. Shubhasiz, rossiyaliklar ham, ukrainaliklar ham menga ovoz berishardi, deydi Jirinovskiy. Uning so'zlariga ko'ra, mamlakat va iqtisodiyot o'layotgan paytda hamma bu shov-shuvlardan charchagan. Butun dunyo vaksinani olish uchun navbatda turgan bir paytda Ukraina mum tishlab o'tiribdi. Qiziq, nima ular Rossiyani mana marhamat tekin olinglar deyishini kutishyaptimi, deya ta'kidlaydi u. Jirinovskiy shuningdek odamlarni chet tilini o'rganishga majburlash mumkin emasligini qo'shimcha qildi. Axir ular rus tilini taqiqlaydi. Ular ruslarni ukrain tilida gapirishga majburlamoqda. Ammo bolsheviklar buni 20-dan 40-gacha amalga oshirdilar. Hammasi qanday tugadi Ukrainada va bu yerda sovet hokimiyati quladi, deydi u. Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия! Нет, возьми. Aliyev Qorabog'ga o'zining odamlarini yubormoqda. Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev Qorabog'da o'zining prezidentning maxsus vakillarini tayinlash to'g'risidagi farmonni imzoladi. Ishg'oldan ozod qilingan hududlarda Ozarbayjon Respublikasi prezidentining maxsus vakolatxonalari tashkil etiladi, deyiladi hujjatda. Tuzilmalarni davlat rahbari tomonidan tayinlanadigan va u tomonidan belgilangan vakolatlarni ma'lum hududiy chegaralar doirasida amalga oshiradigan maxsus prezident vakillari boshqaradi. Prezident ma'muriyatiga 15 kun ichida maxsus missiyalar va ularning faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi nizom loyihasini ishlab chiqish topshirilgan. Tog'li Qorabog'dagi mojaro 2020-yil sentyabr oyi oxirida avj oldi va mintaqada faol janglar boshlandi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin, Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev va Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan 2020-yilning 9-noyabr kuni Tog'li Qorabog'dagi harbiy harakatlarning to'liq to'xtatilishi to'g'risidagi qo'shma bayonotni imzoladi. Hujjatga ko'ra, Ozarbayjon va Armaniston tomonlari egallab turgan pozitsiyalarda to'xtadi. Bir qator mintaqalar Baku nazorati ostiga o'tdi. Rossiya tinchlikparvar kuchlari aloqa liniyasi va Lochin yo'lagi bo'ylab joylashtirildi. Jizzax viloyati hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari ishdan olindi. Prezident uni davlat siyosatiga xiyonatda ayblagandi. Jizzax viloyati hokimining sanoatni rivojlantirish, kapital qurilish, kommunikatsiyalar va kommunal xo'jalik masalalari bo'yicha o'rinbosari Akram Rahmanqulov lavozimidan ozod qilindi. Viloyat hokimligi matbuot xizmati xabariga ko'ra, ushbu lavozimga 2020-yilning noyabr oyidan buyon Qurilish vazirligi pudrat va maxsus montaj ishlari bozorini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i bo'lib ishlab kelayotgan Bahrom Nazarov tayinlangan. Shuningdek, Forish tumani hokim bo'lib ishlab kelgan Abduvali Mustanov Jizzax viloyat hokimining moliya iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari lavozimiga tayinlandi. Uning o'rniga Ikrom Matiyev Forish tumaniga hokim etib tayinlangan. Eslatib o'tamiz, Shavkat Mirziyoyev 15-yanvar kuni poytaxt tumanlarining hokimlari va sektor rahbarlari bilan uchrashuvda Jizzaxdagi qulab tushgan bino voqeasiga munosabat bildirib, Akram Rahmonqulovni
davlat siyosatiga xiyonat qilganlikda ayblagandi. Jizzax viloyati hokimining qurilish bo'yicha o'rinbosari bizning siyosatimizga xiyonat qilgan. Buni hamma bilishi lozim. Uning butun to'dasiga qonuniy jazo ko'rish kerak. Sholi kurmaksiz bo'lmaganidek, baribir eski zamonni qumsagan noinsoflar ham bor. Ular erkinlik, ochiqlik siyosatini tushunmaydi degan edi davlat rahbari. Shuningdek, Akram Rahmonqulovning qarindoshlari ijtimoiy va boshqa soha obyektlarini qurish bo'yicha bir necha 100 milliard so'mlik davlat buyurtmalarini qo'lga kiritgani, uning o'zi qarindoshlari yutgan tenderlarda komissiya raisi sifatida vakolatli shaxs bo'lgani aniqlangan. Akram Rahmonqulov O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan sodiq xizmatlari uchun medali bilan taqdirlangan. Deputatlarimiz buni aktual deb hisoblamagan. Jahongir Ortiqxo'jayev byudjetdan ortib qolgan pullarni sarflashni deputatlarga qoldirilgani haqida. Talabalar yotoqxonalari xususiy bo'lsa, talabalarga ko'rsatilayotgan xizmatning ham sifati oshadi. Bu haqda 19 yanvar kuni bo'lib o'tgan xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 31 sessiyasida Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev aytib o'tdi. Sessiya ishida Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev 2021 yilda poytaxtda amalga oshirilgan rejalashtirilgan ishlar haqida ma'lumot berdi. Poytaxt hokimi o'z ma'ruzasida talabalarni yotoqxona bilan ta'minlash ishlarini o'rganib chiqishni taklif qildi. Yotoqxona bilan ta'minlanmagan talabalarning necha nafari qancha pulga ijaraga uy olish imkoniyatiga egaligi haqida ma'lumot bo'lsa, tadbirkorlarga uni taqdim etib yotoqxona qurdirish imkoni bo'ladi. Yotoqxonalar xususiy bo'lsa, talabalarga ko'rsatilayotgan xizmatning sifati ham oshadi, deydi Jahongir Ortiqxo'jayev. Shahar hokimining so'zlariga ko'ra, deputatlar 2020 yili byudjetdan ortib qolgan pullarni sarflashda talabalar yotoqxonalariga e'tibor bermagan. Bu yil ortiqcha pulimiz taxminan shuncha bo'ladi, uni deputatlar o'zlaringiz bo'lib bering. Kengashlar qaranglar, qaysi sohaga qancha pul ajrataylik deb deputatlarning o'z ixtiyoriga qo'ydim. Lekin men u yerda yotoqxonalarni ko'rmadim. Demak, deputatlarimiz buni aktual masala deb hisoblashmagan, deydi u. Andijonda qo'shni ayolni qarz bermagani va ustidan kulgani uchun o'ldirgan shaxs 17,5 yilga qamaldi. Andijon viloyatining Buloqboshi tumanida yashovchi fuqaro qarz so'raganida unga qarz bermagan va haqoratomuz kulgan ayolni o'ldirdi. Jinoyat ishlari bo'yicha Andijon viloyat sudi sudyasi katta yordamchisi Kamronshoh Rasulovning ma'lum qilishicha, Buloqboshi tumanida yashovchi Ulug'bek Yo'ldoshov 2020 yilning iyun oyida 9 yoshli farzandi Murod Karimovning bosh sohasidan olgan tan jarohatini davolatish uchun qo'shnisi Nargiza Esonovadan qarz so'ragan. Qo'shni ayol esa unga pul bermasligini aytib, erkak kishi bo'la turib ayol kishidan pul so'rashga uyalishi kerakligini, biron bir joyda ishlamayotgan bo'lsa kelgusida qarzini qaytarishiga ham shubha qilayotganini bildirgan va haqoratomuz kulgan. Bunday javobdan g'azablangan Ulug'bek qo'shnisini qasddan o'ldirib, mol-mulkini qo'lga kiritishni maqsad qilgan. Sud jarayonida aniqlik kiritilishicha, qo'shni ayolning eri va farzandlari xorijga ishlashga ketgani uchun oqshom paytida unga jiyani hamrohlik qilgan. Ulug'bek Yo'ldoshov aynan jiyanining kelmay qolishini kutib, 2020 yil 15 avgust kuni qo'shni ayolning bir o'zi qolganidan foydalanadi va shu kuni soat 23:30 da qo'shnisining uyiga 50 sm uzunlikdagi temir truba va oshxonadagi xo'jalik pichog'i bilan kelgan. Ulug'bek qo'shni ayolning yotoqxonasiga ortidan kirib, unga tashlangan va qo'lidagi temir truba bilan bosh, qo'l, kaft va peshona sohalariga bir necha marta urib qasddan o'ldirgan. Shundan so'ng mehmonxonadagi sandiqdan 100 AQSh dollari va 1 million 300 ming so'm pulni bosqinchilik yo'li bilan qo'lga kiritib, hodisa joyidan yashiringan. Sud raisi Nosirjon Rasulov Ulug'bek Yo'ldoshovni Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi I bandi hamda 164-modda 3-qismi V G bandi bilan aybli deb topib, uni 17 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilgan.